Assalomu alaykum. Bu yerni sharoitlari to'g'risida bizlara ma'lumot kerak. Xalqimizga kerak ma'lumot. Bir o'zingiz tushuncha berib o'tsangiz. Bu yer sharoitlari, удобство si hammasi joyli joyida, dim yaxshi. Ovqatlari bepul, shuningdek ovqatlar vaqti vaqtida beriladi. Avtobuslar qo'yilgan, oyliklari vaqti vaqtida beriladi. Hamma sharoitlari dim yaxshi. Изделие ishlari tutganiga qarab, chaqqan chaqqan ishlasang, oyliklarni jalli jalli olaverasan. Necha so'mdan necha boshlanishini ayting bahosini. Boshlanisi shu 2 milliondan tortib shu 5 millionga boradi oyliklarimiz. Hammasi vaqti vaqtida beriladi. Chaqqan chaqqan tushsang, oyliklarni jalli jalli olaverasan. Avtobuslarni kelib tushsak, avtobuslari 5-6 rayonga avtobuslar qo'yilgan. Azonda 8:30da olib ketadilar. Kechda endi 5da ishimiz tamom bo'ladigan bo'ldi. Endi qish vaqti bo'lgani 5da tamom bo'ladigan bo'ldi. 5da uylarimizga tashlab ketadilar. Hamma sharoitlari dim yaxshi. Ishga taklif etaman, kelinglar. Hamma sharoitlarimiz dim yaxshi. Avtobuslarimiz Yangi bozor, Xonqa, Qo'shko'pir, Urganch shahar, Urganch rayon, keyin yana ishqilib 5 dona, 6 dona nadan kelinadi, ishqilib avtobuslardan. Demak, shunda 6 rayona 6 rayona. 2 donadan 2 donadan avtobus qo'yilgan. Azizlar, yana sharoitlari zo'r ekan. Yaxshi. Ey Alloh, sizlarni yana lyuks fabrikaga taklif etamiz. Bu yerimizda 6 emas, 7 rayona бесплатный avtobus qo'yildi. Xiva, Shavot, Qo'shko'pir, Xonqa, Yangi bozor, Urganch tumani, Urganch shahri bo'ylab bemalol avtobuslar uyingizga don olib borib olib kelishi mumkin. Kelaverasizlar. Bizning haqiqiy manzilimiz Urganch Cityni yoni bo'ladi. Azizlar, kelaveringlar.